Qora dum bor ekan, sotiladi o'zimiz Asakada. Bu modasi nari tepaga chiqib ketib qoldida. Yomon pitirab beryapti. Mana modasi. Narxi 1 million so'm. Qora dum baqadiganlarga jo'natib qo'yasizlar. Mana oyog'idek, sonidek paypoqlarni ko'ringlar. O'ta zo'r ekan. Mana qanotlari. Xullas, ota enasi o'ynab uchadi. Bular lekin uchirilmagan. Mana uchtagilar eski qanotdan uchdan tashlasa, bemalol haydaverasizlar. Ammo yirik kaptar. Mana kesmalari. Kesmalarni ham ko'rsating. Ha. Paypoqlari ham rosa zo'r. Стойка lari ham rosa zo'r. Nari ham xuddi shunaqa lekin. Bundancha tikroq. Nomerlarni yozib qo'yaman. Kimga qiziq bo'lsa aloqa chiqinglar. Yerga tashlayman. Yerdan oling. Uchib ketib qolsa, uchib ketib qoldi. Qay. Ha. Yerda yurgan holat. Tuxumda yotibdi hozir. Ketdi. Ha. Yaqinlashing, yaqinlashing. O, bo'lmasa rasmga qo'yadi. Kimga qiziq bo'lsa aloqa chiqinglar.